Gentra ishqibozlari uchun tayyor Gentra sotiladi, o'rtoqlar. Mashin 2023-yil, o'zi 24 talindan, hammasi 23, bilasizlar. 100% tayyor. O'zimni qaynog'am mashini. Yurgan пробег lari, краска si hammasini tekshirtirib olaverasizlar. Краска родной. 4 dona yumshoq balon qo'yilgan. Metan gazlari bor. Bular uchun tavsiya etib o'taman. Bu vaqtda любой usta tekshirtirib ko'rib olaverasizlar. Полики, чехол i bor. Pult signalizatsiyalar qo'yilgan, Android monitor qo'yilgan, yurgan пробег i 18 ming. O'zini halol yurgani. Avtosalondan прямой olib minilgan. Gentra olacak bo'lib yurgan, qiziqib yurganlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefonlashib olaverasizlar, xudo xohlasa. Yana salon holati ideal состояние da. Bir so'm pul surtmaysizlar. Generalniy desangiz generalniy, ot o'tiraman desangiz ot o'tirib olishlaringiz mumkin. 100% tayyor narsa. Telefon nomerlarini yozib qoldiraman. O'zlari salondan olib minib haydab yurgan mashina. Pul zaruratchilik bo'lib turibdi, shuning uchun sotchakman dedilar. Narxini ham kelishib qaytib beriladi. Aytilish bahosi 126 million deb turibdilar. Ustunda yana kelishib qaytib beriladi. 2024 salondan olingan so'nggi shartnoma ish qilib Gentralarga berilgan eng so'nggi shartnoma texpasport 23. 4 balon состояние si toza, 18 ming общий yurgani, bemalol savdolashib olaverasizlar. 126 milliondan kelishiladi. Qo'shimcha taklif variantlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefonlashib savdolashib olishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling va salomat bo'ling.